Новостройка birinchi etajda to'rt xonalik uyni обзор ga kelganman. Operator, birinchi zaldan boshlayman. To'g'risi, mana shu uyni remont qilish uchun kamida bir kishiga 3 oy, 4 oy vaqt kerak bo'ladi. Sizga zo'r taklif: tayyor uy, bosh og'riq emas. Mana shunday kelasiz, to'rtta xonasi bor, bemalol yashaysiz. Bolalaringiz ko'p bo'lsa, mana shu kattagina zal bo'ladi. Parda, gilam, mana shu mebellari eng yaxshisidan, shu турецкий zo'ridan qo'yganlar akamiz. Заходящий katta televizor turibdi, mana shu zal bo'ladi. Ana endi ikkinchi xonani ko'rsatamiz. Zal bo'ladi. Mana shu esa bolalar uchun yotoqxona, вообще dahshat qilgan. Bu yerda dars qiladigan joyi bor, ikkita nimasi bor, divanchasi bor, terezasi bor, двухконтурный котел, har bitta xonasiga batareyasi bor. Eng qizig'i, безглухой, har bitta xonasiga terezasi bor. Mebel shkafiga gap bo'lishi mumkin emas. Ana endi mana shu kattalar uchun yotoqxona, operator. Kattalar uchun yotoqxona, двухспальный divan, batareya bor, shkafini потолок gacha вообще dahshat qilgan, lyustra вообще dahshat. Mana shu devorni rangini o'zlaringiz baho berasizlar, judayam zo'r, qimmat rang qilgan. Eng qizig'i, mana shu kattalar uchun yotoqxonani ichini o'zidan душевой kabina qilgan и unitazi ham bor, gap bo'lishi mumkin emas. Mana shu uyni oxirida narxini aytaman. Короче, mana shu narxiga arziydimi, yo'qmi, kommentariyaga yozib ketasizlar. Mana shu прихожка zona bo'ladi. Mana shu tashqari eshikdan kiraverish, garderob shkafi bor bu yerga. To'rimizda санузел bo'ladi. Birinchi yana bitta xonani ko'rsataylik. Bu esa спальня. Bu bolalar uchun yotoqxona, kattalar uchun yotoqxona qilsa ham bo'ladi. Bu xonasiga ham terezasi bor. Bu esa ayollarimiz yaxshi ko'radigan кухня, o'tirib yeydigan sakkiz, oltitalik nimasi bor, stolchasi bor, terezasi bor. Mana shu mebel shkafni вообще dahshat qilgan, eng so'nggi dizaynda hammasini remont qilgan. Gaz plita, mana shu dizaynchani ham вообще dahshat qilgan. Холодильник eng kattasi turibdi, operator. Terezasi ham bor. Ana endi общий санузел ni bitta ko'rsatamiz. Mana bu общий санузел. Hamma sharoit, mebel, texnika bor, hamma sharoit, Aristongacha bor. Kimga mana shu xona qiziq bo'lsa, Ro'daki Brilliant Cityni orqasiga o'tganda, короче, besh qavatli новостройка ni birinchi qavatda 105 kvadrat, narxi esa 125 000, yana ozgina savdosi ham bor.